hazil deb yozilgan so'z ham sudgacha olib borishi mumkin. Internetda yozilgan har bir so'z bu mas'uliyat. Ko'pchilik quvnoq gap, hazil qildim deb o'ylaydi. Lekin qonun hazil emas, mazmunni baholaydi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 40 moddasi. Tuhmat, ya'ni bila turib yolg'on, boshqa bir shaxsni sharmanda qiluvchi uydirmalarni tarqatish. Masalan, u o'g'ri, u pora oldi kabi isbotsiz ayblovlar. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41 moddasi. Haqorat qilish, ya'ni shaxsning sha'ni va qadr-qimmatini qasddan kamsitish. Masalan, haqorati iboralar so'kish, kamsitish. Shuningdek, Jinoyat kodeksining 139, 140 moddalarida ham ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin sodir etilgan tuhmat va haqorat uchun javobgarlik belgilangan. Agar bu internetda, post, komment yoki story orqali bo'lsa, bu ommaga tarqatilgan axborot bo'lib hisoblanadi. Va javobgarlik yanada og'irroq bo'lishi mumkin. Jinoyat kodeksining 139, 140 moddalari 2-qismida internet jahon axborot tarmog'ida joylashtirish orqali tuhmat qilish va haqorat qilish uchun javobgarlik mavjud. Shuning uchun oylab yozing, tekshirib yozing, hurmat bilan yozing. Yanada ko'proq foydali ma'lumotlar olish uchun bizni kuzatib boring.